Qizlarimizni birga yeb oldik. Bismillah. Vau. Vau, xonamiz salqin. Go'zallikni qaranglar. Vasila opa, keling, men sizga Mana. Dubayni ko'rsatay. Vau. Go'zallikni qaranglar. Mana go'zallik. Mana osmono'par binolar. Mana mehmonxonamizda shunaqa chiroyli chiroyli joylar. go'zalliklar ko'rinyapti. Judayam go'zal. Sizga yoqdimi? Judayam, 9-etajdamiz. U etajda Judayam balkon bor ekan, go'zal. bizda balkon yo'q ekanda. Mana Qarang, yonimizda balkon. Nutrion Star ro'parasida ekanmiz. Mana bizning kravatlarimiz. Vannamizni ham ko'raylikchi. Vannalarimiz. Обзор qilaylik. Bu vannamiz. Mana. Bu vannamiz. Opa, qalay? Zo'r, mana yetib Yoqdimi keldik. sizga? Judayam, Mehmonxonamiz. judayam chiroyli. Yana safar kelmaganlar bilan birga kelamiz. Judayam yoqdi, judayam chiroyli. Biz Dubayga kelib oldik. Biz Dubayga kelib oldik. Mana.